alaykum. Hurmatli kanal a'zolari, bugungi kuningiz omadli va muvaffaqiyatli o'tyapti degan umiddaman. Barchangizdan minnatdorman ichkida yozayotgan minnatdorchiligingiz uchun, boshqalar uchun. Hozir ozginagina sizlardan uzr so'rayman, chunki shu kecha kunduzda ko'p ishlar bilan bo'lib va shogirdlar bilan bo'lib sizlar uchun trening qilib bera olmayapman. Bugun men qaror qildim sizlar uchun juda ham bir chiroyli bir trening qilishni. Hozir mana shu treningni sizlarga ko'rsatib berishga harakat qilaman. Mana hurmatli kanal a'zolari, hozir men sizlarga buni oddiy bir listda ko'rsatib berishga harakat qilaman. Qarang, ko'pchiligimiz Secret filmini ko'ryapmiz, lekin natija olmayapman. Nimaga? Men o'sha o'zim kerak narsani torta olmayapman degan narsalar menda mana shu savollar juda ham ko'p. Mana qarang. Oddiy bir chiziq bilan ko'rsatib beraman. Mana bu bizani umr chizig'imizda. Tasavvur qiling, mana biz tug'ildik-da. Mana bu yerda yozamiz 1986-yilda. Hozir 33 yoshdamiz. Mana bu yerda belgi qo'ymayman, chunki biz bilmaymiz necha yoshgacha, 70 yoshgacha, 80 yoki 100 yoshgacha ketadi-da, mana bu yoshgacha yashaymiz. Endi mana bu holat, bu realni holat, ya'ni bizga ko'rinadigan realni holat hisoblanadi. Endi bizda yana bitta bor, bu metafizika deyiladi. Mana bu holatda xuddi mana shu realni holat bilan bu ham bir xil. Ya'ni mana metafizika deb yozamiz, metafizika. Bu nima degani? Mana bu narsa bizani ongimizdan ong ostimiz, ya'ni ong osti oynasi deyiladi. Bu ong osti oynasi, ya'ni ko'zgusi hisoblanadi. Qarang, men sizga oddiy narsa bilan tushuntiraman. Mana siz 33 yoshingizga keldingizda, siz birdaniga siz biznes plan qilmoqchisiz, daromadingizni oshirmoqchisiz. Mana shu planni o'ylaganingiz, ya'ni birinchi million dollaringizni siz ishlab topishni o'ylagan vaqtingizda 33 yoshingizda sizda fizik jarayon ketadi, ya'ni siz ong osti bilan bog'lanasiz. Mana metafizika, buni hammasi fizika deyiladi va mana shu jarayonda bog'langan vaqtingizda bu ko'zgu bu narsani bizga aks ettiradi, ya'ni qaytaradi. Bu qaytishi qanaqa bo'ladi? Mana qarang. Mana bu holatda qaytadi, ya'ni siz mana bu joyda уже 38 yoshda, o'rtada 5 yil. 5 yil ketyapti. Secret filmini ko'rgan bo'lsangiz, sizga aytilgan joyi bor. Vaqt o'ziga yarasha bufer vazifasini bajaradi. Mana bufer mana shu joyda. Buni hech qanaqa secret filmida ham yoki secret haqidagi hech qanaqa kinolarda ham, kitoblarda ham buni mana bu secretni tushuntirib berishmagan va aytib berishmagan. Endi siz nima qilyapsiz? Sizda shunaqa bo'lishi mumkin, 33 yoshingizda millioner bo'lmoqchisiz yoki qanaqadir biznes boshlamoqchisiz, siz bugun xohlashingiz mumkin, ertaga xohlamasligingiz mumkin. Agarda siz har doim mana shu orzuingiz ustida ishlaydigan bo'lsangiz, sizda nima bo'ladi? Qarang. Mana bu holatda sizda svyaz bog'lanib boraveradi. Svyaz bog'langan vaqti va qarangki, sizni o'sha metafizika sizga yaqinlashadi, ya'ni maqsadingiz sizga yaqinlashib boraveradi. Bu yaqinlashgan vaqtida mana buni sizga qaytishi ham yaqinlashadi va siz mana bu yerda qilgan rejangizni mana bu o'rtasida 1.5-2 yil ichida bajarib qo'yishingiz ham mumkin. Bu 2 yil ichida mana shu maqsadingizga erishish uchun buni o'zini sekretni texnikalari bor va mana shu sirli texnikalarni Xudo xolisa mana 2 oylik kursimda yozilgan sizlarga o'rgatib boryapmiz va sizlarga ham tavsiya qilaman, bemalol menga murojaat qilishlaringiz mumkin. Sizlarga mana shu bor sekretni hammasi bilan bo'lishga tayyorman. Mana kanalim a'zolari, sizlarga kichkinagina sirli joyini ochdim va bu sirli texnikani qolgan davomini agar bilmoqchi bo'lsangiz, bemalol mana pastda o'zi silkalar bo'ladi, mana shu silka orqali treninglar bilan tanishib chiqib, menga bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin, chunki treningimiz boshlanishiga borib 2 kun vaqt qoldi. 1-iyun kuni Xudo xolisa treninglarimiz boshlanadi. Barchangizga omad, muvaffaqiyat tilab qolaman. O'zingiz ehtiyot qiling. Sog' bo'ling.